Республика махсус комиссиясининг 31 августдаги баёнига асосан сентябр ойидан бошлаб босқичма-босқич мактабгача таълим ташкилотларининг фаолияти йўлга қўйилиши белгилаган эди. Боқчаларнинг ишга тушиши бевосита ўша ҳудуддаги эпидемиологик вазиятга боғлиқ албатта. Хўш, бугун юртимизда нечта мактабгача таълим ташкилотлари болажонларни анъанавий равишда қабул қилди. Ҳамон карантинда бўлган боқчалар қачон очилади? Мухбиримиз Лобар Мирсоатова ана шу саволларга жавоб олиш асносида кеча 15 октябрьдан yo'lga qo'yilgan elektron ro'yxat xususida ham ma'lumot beradi. Xabaringiz bor, karantin yumshatilgach ba'zi maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatiga ruxsat berildi. Ammo hali ochilmagan bog'chalar ham talaygina. Shu o'rinda savol tug'iladi. Davlat tasarrufidagi bog'chalar qachondan to'liq ish boshlaydi? Respublikamiz bo'ylab maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ochilishi mahalliy deputatlar kengashining xulosalariga ko'ra ochiladi. Aniqlik kiritib o'tamiz. Mahalliy deputatlar kengashlarining xulosalariga deb bejiz aytilmayapti. Bundan yuqori aytib o'tilgan talablar ham aynan shunga muvofiq qo'yilgan. Qaysi hududda aynan koronavirus infeksiyasi ko'proq tarqalgan bo'lsa, u yerdagi mahalliy deputatlar kengashi o'shanga ko'ra qarab xulosalar berishadi va maktabgacha ta'lim tashkilotini ochilishi yoki ochilmasligi vaqtinchalik ular belgilab beriladi. Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan barcha tizim tashkilotlari, ya'ni maktabgacha ta'lim tashkilotlari ochilishiga ruxsat berilgan va shu bilan birgalikda ular tayyor holatligini alohida aytib o'tmoqchimiz. Yana bir ma'lumot, ish boshlaydigan barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlari dezinfeksiya vositalari bilan ta'minlanishi shart. Kerakli shart-sharoitlar yaratilmagan, isitish tizimi nosoz yoki ayni paytda yetarlicha isitish imkoni yo'q bog'chalar faoliyatiga ruxsat berilmaydi. Bilasiz, maktabgacha ta'lim muassasalariga elektron qabul to'xtatilgan edi. Davlat bog'chalariga qabul uchun talabnomalarni elektron tarzda yuborish tizimi yana qayta ishga tushdi. Farzandimni bog'chaga joylashtirish uchun elektron navbatga qo'yganidan fevral oyida hozirda karantin sababli orada uzilishlar bo'ldi. Uzilishlardan keyin hozirda bog'cha bo'yicha elektron baza tiklandi. Bog'chada farzandimni navbati bo'yicha yo'llanma tayyor bo'libdi. Buni Telegram bot kanali orqali aniqladim va yo'llanmani olish uchun Mirobod tuman davlat xizmatlar markaziga tashrif buyurdim. Bu yerda xizmat ko'rsatib, farzandim uchun bog'chaga yo'llanmani tayyorlab berishdi. Avval murojaat qilgan ota-onalar o'zlarini farzandlarini navbati kelgan bo'lsa, kelib elektron yo'llanmani olib ketishlari va ushbu yo'llanmani tegishli maktabgacha ta'lim muassasalariga 15 kundan oshmagan muddatda topshirishlari kerak. 15 kundan oshgandan keyin ushbu yo'llanmalarni muddati bekor bo'ladi. Uylardan turib ham yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilib, ro'yxatga qo'yishlari va o'sha jarayonni kuzatib borishlari mumkin. Demak, bog'chalar faoliyati bosqichma-bosqich yo'lga qo'yiladi, ammo bolalarga oraliq masofani saqlash, shaxsiy gigiyena va karantin qoidalariga rioya etish ko'nikmalarini shakllantirish ham muhimdir. Bu borada ota-onalar ham e'tiborliroq bo'lishlari lozim.